Muhtaram yurttaşlar, yakın yıllar içinde yurtumuzun bazı bir viloyatlarda keng qamrovli issiqxonalar tashkil qilinib, unda turli xil qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirib kelinmoqda. Hozir biz sizlarning e'tiboringizga Toshkent viloyatining Toshkent tumanida joylashgan bir issiqxona timsolida tahsinga sazovor ishlar yuzasidan suhbatlashamiz. Rahmatullah ke mahsusiler hizmet kılayken Toshkent tumanındaki bu ıskanalar neçik gektardan ibaratı var, kaçan kurulgan? Bizden Toshkent tumanımızda o ıskanalar anca yine. Lekin bizden hazır şu Toshkent tumanındaki Turg'unboy sohib galagri firmi hududu'da 30 gektarga yakın zamanavi ıskanalar var. Hazır devletimizin rahnavaligi ostida yani 50 gektarga bizdeki zamanavi ıskana kuruşge karar çıktı. Tadbirkorlar hazır tayyor turuş şunu kuruşge. Bu ıskana 2016 yılda işge çüşgen. Bu qaysi texnologiya asosida qurilgan issiqxonalar? Bu issiqxonalar Koreya texnologiya asosida qurilgan. Hududimizda faqat Koreya emas, Turkiya texnologiya asosida qurilgan issiqxonalar ham bor. Endi bizaga bu Koreya texnologiyasi to'g'ri kelgani, u juda ham qimmat emas, ham hali o'zimizga joydari, bizaga mos kelyapti, qulay ekan bizga. Va qolaversa issiqxonada o'stirilayotgan pomidorlar ham gidroponika usulida emas, oddiy yerimizda o'stirilishi mo'ljallangan ekan. Oddiy yerimizda mo'ljallangan. Biz gidroponik usulida ham yetishtirishimiz mumkin, lekin bizadan kelayotgan eksportyor tashkilotlar shu tabiiy yerda yetishtirilgan mahsulot so'rashyapti. Shuning uchun biz hozir yerda yetishtiryapmiz bu. O'sha gidroponikaga nisbatan yerda yetishtirganing nimasi afzal ekan? Mijozlarimiz endi hozir so'rayotgan narsasi tabiiy bo'lsin, organik mahsulot bo'lsin, deyapti. Keyin maza jihatidan ham bu yerda yetishtirilgan pomidorni mazasi boshqacha gidroponikaga qaraganda. Uni shifobaxshligi ham ko'proq bo'ladi. To'g'ri, hali gidroponikada hosildorlik yuqori bo'ladi. Lekin uni ham o'ziga yarasha hali saf xarajati ko'p. Bu yerda mana ko'rib turibsizlar, hammasi organik moddalar solingan, go'l solingan, tuproq solingan, isviy shulxa solingan. Shuning asosida bo'layapti hozir. Oddiy O'zbekistonning odatdagidek o'satadigan o'zimizni mahalliy usulda, o'zimizni joydari dehqonlar o'rgangan usulda yetishtiryapmiz. Rahmatlar aka, sizlarning mijozlaringiz o'zi kim, bozorlaringiz qaysi mamlakatlardan? Asosiy mijozimiz Rossiya davlatidan kelishadi. Asosan Moskva shahridan kelishadi. Keyin Novosibirsk oblastidan kelishadi. Keyin o'zimizni ichki bozor, shu Toshkent bozori, Toshkent yaqin bo'lgani uchun mana gipermarket Karzinkalar bilan shartnoma, mahalliy aholi ham oladi bizlarning mahsulotimizni. Ha, rahmatlar aka, o'zi Rossiya o'zi biz azaliy o'sha bozordosh bo'lgan, biz bilan hamisha ishlab kelayotgan, bizning mevalarimizning nashondan shirin ekanligini biladigan xalqdir. Shuning uchun sizlarga ular mana shunday yerda ekishni ular talab qilib aytadimi yoki sizlar o'zlaringiz kelib chiqib ekayapsizlarmi yerda o'stirishni? Biz o'zi shu yerda boshlovdik. Gidroponikini ham boshlovdik, lekin o'sha talabgor mijozga qarab ish qilasiz deb. Shu mijoz bizadan yerda yetishtirib berishimizni so'rashdi. Shuning uchun yerga o'tdik. Chunki yerda yetishtirganini hali mahsulotingizni qimmat ham sotasiz-da. Shuning uchun ham yerda yetishtiryapmiz. Hali oxir natijasi bilan bo'lishi kerak-ku, bu yerda ishlayotgan ishchilar bor, gaz, elektr energiya degandek to'lovlari bor. Bu Koreya texnologiyasi asosida olingan teplitsa, kreditlar bilan olingan. Yaratilgan sharoitlardan foydalanib juda ham past bo'ldi, lekin ularni hammasini bari to'lab qo'yishimiz kerak edi. Iqtisodiy tomonini ham hisobga olib, shu biz shu yerda yetishtiryapmiz. Yerda yetishtiryapsizlar. Yerda masalan tomchilatib sug'orish orqali sug'oriladi va isitish ham yerda qo'yilgan ekan. Juda qulay, tomirga yaqinroq joyda issiqlik turbalari joylashgan ekan. Bu texnologiyalarni o'zlaringiz qilasizmi yoki bironta mamlakatlarda shunday qilib qo'llanilganmi? Tomiriga endi yaqinlashtirganimiz, biz o'zi shu sohada anchadan beri ishlaganimiz uchun asosan tuproqni isitish kerak-da, yerdan tomirga yaqin joyini. Tomirga yaqin joyini isitish kerak. Hali tuproq issa oziqani ham ola oladi-da. Ham iqtisod bo'ladi. Issiqni ham iqtisod qilish kerak-da. Endi issiqni ko'ryapsizku hozirgi paytda. Isitish uchun elektr kerak, energiya kerak, ko'mir kerak. Hali gaz tanqis bo'lgan paytlarda aholi yaqin bizga gazni o'chirib qo'yib, shu ko'mir bilan, hali mazut bilan ishlatamiz. O'shaning uchun buni iqtisodiy tomoni ham bor-da buni. Shuning uchun yerga qilganmiz biz. Rahmatlar aka, sir bo'lmasa bu yil qishda bir anchagina sovuqlar bo'ldi. Mana shu sovuqlarda qiynalib qolmadingizmi? Endi hamma qatori bu yerda ham qiyinchilik bo'ldi. Yonimizdagi mahallalarda hali gaz anaqa bosimi tushib ketgandan keyin bizlarga yetishdi, hali mahalla raislari chiqishdi, hokimiyatdan o'zimizni qishloq xo'jalik bo'limidan yetishdi. Gaz iqtisod qilinglar, boshqa qilinglar, shu gazni shu katta yo'llarni yoqib olishdan ishlatib, qolgan payt shu ko'mirdan foydalandik asosan. Ko'mir mazutdan foydalanib, o'sha hali sovuq vaqt o'tib ketgandan keyin yana o'zimizni
gazga o'tib. Bu yerda gaz unaqa ko'p yoqilmaydi bu yerda. Hammasiga ko'rpalar qilingan, tepasida sovuqni qaytaruvchi pardalari bor. Shuni hisobiga gaz ham juda iqtisod qilinadi. Rahmatlarga ota-bobolarimizda bir gap borki, 7 o'lsa 1 kes deydi. Uzoqroqni o'ylab ish qilgin, katta ish qilayotganda uzoqni o'ylagin, kelajagini o'ylagin deydi. Haqiqatan sizlar ham juda uzoqni o'ylagan ekansizlar-da, mana shu kunda katta ishxonalarda masalan alternativ usulda turli variantlarda isitish yo'llarini qo'llagan ekansizlar. Ko'mir, gaz, mazut va boshqa yoqilg'ilar bilan bemalol isitish olish. Masalan, biri bo'lmasa ikkinchisi, ikkinchisi bo'lmasa uchinchisi. Shu muqobil yoqilg'iga o'tib, mana sharoitdan kelib chiqib qo'llaymiz. Shunday katta abyomda ish yuritadigan joylarda mana shunday keng planlarni o'ylash kerak ekan. Reja bo'lishi kerak, hali zaxira bo'lishi kerak. Bu pomidorlar qanday navlarni ekayapsizlar? Navlarga o'sha bozor iqtisodidan kelib chiqasizlarmi yoki o'sha aholi talablaridanmi yoki shu yerga yaxshi moslashib o'satganini o'stirasizlarmi? Birinchi navbatda har xil navlarni ekib boramiz o'zimiz uchun. Birinchi navbatda shu yerga moslashgan navlar ekiladi. U birinchi u moslashgan navni ham o'sha talabgor talab qilgan navni ekmasangiz hozirgi paytda bozor iqtisodi paytida usiz yetishtirib qo'ygan mahsulotingizni olmaydi-da. Ha, olmaydi. Biz o'sha hamkorlikda ishlaymiz, ular yetishadi. Mamuni ekkin deydi. Endi o'sha misol uchun rozovi pomidori eksak, hozir biz ko'proq bizani yerimizga tushayotgani, ko'proq o'sha mijozlarga ma'qul kelayotgani pikparaday. O'sha pikparadayni ekkanmiz. Undan tashqari yana istiqlolda bitta shun bilan to'xtab qolmaslik uchun bir-ikkita yangi sortda kelgan, shuni ham ekyapmiz orasiga. Agar o'sha mijozga ma'qul bo'lsa, bizani yerimizga tushsa, bu sortni ham sekin-sekin almashtiraveramiz. Mana shu ekish tanlash usullari juda yaxshi ekanda, ko'pincha mana xalqimizdagi shu yaratgan ishxonalarga borsak, bizlar shu uzoqqa saqlanadigan, uzoq yo'lga saqlanib turadigan, ezilmaydigan pomidorlarni ekayapmiz deb aytishadi. Birinchi bo'lib turibdi. Odamlarimiz ozgina birozgina nolish ham borki, pomidorlarimizning navlari buzilib ketdi. Rezinkaday bo'lib qoldi, unda maza matrasa yo'q. Ekayotganlar shuning birinchi bo'lib turib mazasiga o'sha sifatiga qaramaydimi degan gaplarni ham biz eshitganmiz-da. Sizlar shulardan kelib chiqib turib ham shunday navlarni tanlagansizlar. Ha, shundan kelib chiqib, birinchi navbatda o'sha mazasiga e'tibor beramiz. O'sha kelgan mijoz ham kelib yeb ko'radi. O'sha mazasi yoqsa keyin oladi. Bu hozir texnologiya kuchayib ketgan. Bir pastda qo'lida hali apparati bor, probirkasi bor. Bunda tekshirib, buni miqdori qanaqa, qand miqdori qanaqa, pestitsid miqdori qanaqa, bir pastda aniqlab beradi. Bunga ilmiy yondashmasangiz bo'lmaydi. Oldingi paytga o'xshab qo'rqoroni ekib qo'yganingiz bilan u mahsulotingizni sota olmay qolasiz. Pomidor yeganda yeganday bo'lish kerak. Ha, pomidori yeganda yeganday bo'lib, o'shandan bahramand bo'l. Pomidorni bekorga yetirmagan, u shifobaxsh mahsulotda o'zi. Pomidor dori. Pomidor dori deb qo'yibdi. Shu odamlarga shifo bo'ladi, ha, shifo bo'ladi. Ayniqsa buni erkaklarga juda foydali xususiyati ko'p bu. Pomidorni. Men xursand bo'ldimki, mana shunday ekayotganimizda shunday biz o'sha eng sifatli navlariga, mazalariga qarab biz tanlayapmiz. Boshqa bizga uzoq saqlanishi boshqasi emas. Mazasi bizni qiziqtiryapti deganingiz juda yaxshi bo'ldi. Mana aholidan ham talab shu edi. Qolaversa jahon bozorida ham shu mazalarni talab qilasiz. Asosan mol go'ngi, qo'ng go'ngi solamiz. Torf qo'shamiz bunga. Buyil soladigan go'ngni 1 yil oldin olib kelib, tashqariga qo'yib, ustini salafan bilan yopib, uni qizdirib, kasalliklarga qarshi tashqarini o'zida dorisini sepib, zararsizlantirib olib kelib solamiz. Endi hozir biz hozir hamma yoqda ko'ryapsizlar. Bir ozgina begomiz solib nima qiluvdik, u ham bir yaxshi natija berdi. Hozir shu o'zimizni xo'jalikda shu Baxtiyor Mirishkor fermer xo'jaligini o'zida begomiz yetishtirishni yo'lga qo'yibmiz. Shunda bizaga ham arzon ham ekologik toza mahsulot bo'ladi. Toza mahsulot, tabiiy toza mahsulot. Tabiiy mahsulot bo'ladi. O'simlik bu organikiga qaraganda begomizni o'zlashtirishi ham juda oson bo'ladi. U xosadorligiga ham, mazasiga ham yaxshi ta'sir qiladi. Buni biz tajribada sinab ko'rdik. Shuning uchun hozir shuni yo'lga qo'yibmiz shu. Xudo xolasi 2023 yil shu o'zimizni shu xo'jaligimizga yetadigan ortiqchasini shu mahalliy aholiga tomorqalarga sotadigan qilib yetishtirmoqchi. Aka, mana shu ishxonalarda faqatgina pomidor yetishtiryapsizlarmi yoki boshqa o'simliklar ham yetishtiryapsizlarmi? Bizani hududda asosan pomidorga. Biz balg'ar qalampir ham yetishtirdik. Endi bu yerda xuddi bir klasterga o'xshab hudud ixtisoslashganda shu Toshkent tumanimizda Turg'unboy Soqovlar agrofirma hududi yurtboshimiz aytganlaridek hudud hudud qilib, bir xil ekin, bir xil tomir degandek,
talabgorga oson bo'lishi uchun asosan pomidor ekyapmiz. Bitta yo'nalishga qaratilgan maqsad. Chunki anu Rossiyadan keladigan pakupatirlarga ham katta obyom kerak bo'lsa, shu bir xil qilib yetkazib beramiz. Shu navlarni ham imkon darajasida bir xil qilib ekyapmiz. Lekin to'xtoq qolmaslik uchun o'sha bir qanaqadir joylarimizga ozgina bolgar qarampli ham boshqa narsalarni ham ekyapmiz. Har yili bu yerda shu pomidor ekiladimi yoki almashlab ham ekish bo'ladimi? O'zi 2 xil 3 xil oborotda ekiladi. Yozgi, qishki, bahorgi, qishki ekiladi. Terixatni kultura qilib ekiladi. Mo'ljallab, o'sha mo'ljallab ekiladi. Mana hozir biz buni 1.5 2 oy oldin ekkan bo'lsak, yana bir mana hozir ko'rib turibsizlar, bir oydan keyin bu hosilga kiradi, xudo xolasa. Sotib olsak, o'sha yozgi kunida ham bodringga talab bo'ladi. O'sha yerni almashtirib olish uchun ham biz o'sha hali o'zimizni orzu bodringlarni ekamiz. Rahmatli aka, Toshkent tumanining oltinga teng suvlari bor-da. Masalan, issiqxona qurayotganda bu joy qanday joy edi? Nima uchun issiqxona mo'ljallandi? O'zi issiqxonalar o'zi aslida qanday joylarda qurilish kerak? Bizani hududimizda asosan tepaliklardan iborat bo'lgan uzumzorlar ekilgan. Hali vin uzumlar ekilgan. Ular o'zini hali iqtisodiy jihatdan o'zini o'zi qoplamadi. Suv chiqish qiyin bo'lgan, nasosli suv ichadigan joylar bo'lgani uchun o'sha tumanimizning rahbarlari, o'sha viloyat rahbarlari bilan kelishib, mutaxassislar kelib, demak, shu hududni biz issiqxonaga ixtisoslashtirsak bo'lar ekan. Degan ma'noda shu bizning Turg'unboy sohibkor agro firma hududi shu yerlar hammasi issiqxonalarga ixtisoslashtirilyapti. Bog' va issiqxonalarga. Lekin o'sha bog', o'sha uzum, o'sha vinaga bo'lgan talab kamayib ketgandan keyin, u shahar biqini aholi zich joylashgan joy bo'lgandan keyin, mana issiqxona qurildi. Hozir qancha odam ish bilan ta'minlangan, doimiy ishchilari bor, mavsumiy ishchilari bor, shundan foydalanyapti. Qarri bog'lar o'rnini o'rnini zamonaviy issiqxonalar bo'yapti. Oldin o'sha vino uzumingiz faqat vino zavodga zo'rg'a topshirib pulni olamay yurgan bo'lsangiz, buni katta miqdor topdirganingizdan keyin, xohlasangiz xohlamasangiz shu O'zbekistonimizga valyuta olib kiradi-da bu ham. Chunki Jahon bankidan kreditga qilingan, kreditlarni qaytarishimiz kerak. Ham ishchi o'rin bo'yapti, ham O'zbekistonimizga valyuta olib kelyapti. Qolaversa, sizlarning issiqxonalaringiz bir markazlashgan holatda joylashgan. Bu yerda dehqonlar faqatgina dehqon o'zining o'stirishini qiladi agronomlar, boshqalari esa o'sha savdo sotiqda alohida yo'nalish odamlari bor. Savdo sotiq marketing bilan shug'ullanadigan saqlaydigan odamlar, saqlaydigan odamlarimiz bor. Markazlashganning shunisi yaxshiki, yetkazgan mahsulotingizni bozor topolmay qayoqqa sotar ekanman deb galdirab yurmaysiz. O'sha ekishdan oldin shartnoma o'zi tuzilgan bo'ladi, kerak joylarda. Shartnoma tuzib, hozir texnologiya rivojlanib ketgan, yosh yigitlarimiz marketing bo'limida ishlashadi. O'sha internetga kirsa chiqadi. Bizani shu issiqxonalarimiz chiqadi. Bizani qachon mahsuloti pishishini o'sha Rossiyada o'tirgan mijozlarimiz ham bilishadi. Bilishadi. Oldin kelib qidirib yurishardi, pomidoringlar pishdimi deb eshikni taqillatib yurishardi. Endi endi hozir hamma narsa ochiq. Rahmatli aka, mana shu issiqlik energiyasi bizda ko'proq qiyinchiliklar tug'diradi. Shu gaz, neft yoki o'sha ko'mirlar tugaydigan manbalarda, shu tugamaydigan manbalar shunga o'tish holatlari, ya'ni alternativ quyosh energiyasidan shamol energiyasidan foydalanib mana shu issiqxonalarni yuritsa bo'ladimi? Siz uzoq yillardan buyon ishlab kelayotgan mutaxassis sifatida shunga qanday qaraysiz? Shunga tayyorgarliklar bormi? Bizani yonimizda mana institut bor, innovatsiya vazirligi bor. Biz xat bilan murojaat qildik. Hozir o'rganib chiqishyapti. Misol uchun mana shu 7 gektarlik xo'jalik bo'lsa, shu 7 gektarlik xo'jaligiga endi asosan elektr energiyadan ko'p foydalaniladi. Chunki ko'ryapsiz, hamma avtomatika. Shunga yetkazib berish uchun o'sha quyosh batareyasini qancha qo'yishimiz kerak, bizga qancha tushadi. Chunki ko'ryapsiz, tepalik qiyali joylar, balki shamol anaqasidan foydalanish rejalarimiz ham bor. Shamol bor joyda shamoldan, bo'lmasa quyoshimiz ser quyosh u. Ser quyosh joy, shu ser quyoshdan foydalanamiz. Chunki hozir har xil yangi hali tadbirkorlarga har xil yo'nalishda chiqyapti. Shu yo'nalishlardan foydalanib, bizga ma'qul kelganidan foydalanish rejamiz bor. Nasib bo'lsa, yo o'sha shamol texnologiyasidan, yo quyosh batareyasidan qo'ymoqchimiz. Ba'zi bir odamlar bilan suhbatlashganda o'sha quyosh panellaridan foydalansak kuchi yetmaydi, bizga gaz yaxshi, juda energiyasi kuchli deb aytishadi-da. Vaholanki issiqxonalarda 1000 gradusdan ortiq issiqlik kerak emas, mana cho'yani eritadigan. Bizga o'sha mexanizmlarni harakatga keltiruvchi, biroz bo'lsa-da suvlarni isitib beradigan, havoni mutadil holatga keltirib turadigan energiya bo'lsa bo'ldi. O'sha quyosh panellaridan yig'sa bo'larmikan? Siz nima deysiz? Shularga ham bir qaradingizmi, yo'qmi? Shuni hozir mutaxassislar bilan maslahatlashyapmiz. Mani fikrimcha bo'ladi. Endi chunki ko'pchilik gaz degani endi biz azroizaldan gazdan foydalanib kelingan. Gaz qulay. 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 Ko'p vaqt. Katollar hammasi shu gazga moslashtirilgan. Ortiqcha xarajat bo'lmaydi. Tez isiydi, tez soviydi. Lekin
vaziyatdan kelib chiqib, sharoitdan kelib chiqib, xolasak, xolamasak, o'sha muqobil boshqa energiyaga o'tamiz, chunki issiqxonani quriyotganda ham, shartnoma quriyotganda ham o'sha narsalarga hisobga olingan hamma narsa. U faqat gazga bog'lanib bo'lmaydi, bekorga hali hozir gresda quriliyapti, issiqxonalar bekorga gres atrofida qilinmaydi. Chunki o'sha gres tashib yuboradigan ortiqcha suvdan foydalanib isitishyapti issiqxonalarni. Rahmat aka, bilasizki, O'zbekistonimizni qishi o'ta sovuq, yozi o'ta issiq bo'ladi-da. Salqinlatish uchun mana shu issiqxonalarda qurilmalar bormi? Mana bu hozir bekorga zamonaviy issiqxona demadik. Hamma narsa hisobga olingan-da issiqxonalarda. Setkalar qo'yilgan. Quyoshdan to'satadigan. Quyoshdan rangli. O'sha issiqni qaytaradigan setkalar qo'yilgan. Quyosh ko'proq chiqadigan paytda o'zini foizi bor, qalinrog'ini qo'yamiz. Kamroq o't, ko'proq o'tqish kerak bo'lgan paytda foizi ko'prog'ini qo'yamiz. Ko'proq. Shundan foydalanamiz. Mana ko'rib turibsizlar, ventilyatorlar bor. Ventilyatorlar. Havo haydaydi. Bu yoqqa mana gofro qo'yganmiz. Hozir mana issiqxona bilan shug'ullanayotganlar biladi, hozir virus degan narsa chiqib ketgan. Bu virus asosan shu issiqda chiqadi. Shu isib ketmasligi uchun qo'shimcha biz gofro qo'yganmiz. Koreyaning bir xil issiqxonalarida bor. Bu yerdagi tadbirkorlar shu vaziyatdan kelib chiqib, o'zligi mana gofro qo'yib, shu gofrodan foydalanadi. Shu yozda 40-50 gradus paytida ham kirsangiz, buning ichida 18-20 gradus bo'ladi. O'sha salqinlikni ta'minlab bera oladi. Salqinlab shu o'simlikni o'sishi uchun hali ma'lum temperatura ham o'sha beradi. Mana shu ochiq davlatlarda bir paytlar ham mana shu yerda odamlarimiz mahalliy aholi xizmat qilgan, qozonni qaynatib tirikchilik o'tkazganda. Endi mana shu yopiq maydonda zamonaviy texnologiya bilan jihozlangan issiqxonalarda ham o'sha xalqimiz, mahalliy aholi xizmat qilyapti. Qanday aholining munosabati, yashash tarzi, turmush tarzida o'zgarishlar bo'lganmi? Albatta bo'ladi. U uzumni ekib qo'yib, uzum bir yilda bir hosil beradi. Bu ikki marta hosil oladi. Mana qish kunida ham mana ko'ryapsiz, hozir odamlar ishlab keyingi gektarga o'tib ketishdi. Qish kunida ham ish bilan ta'minlangan. Yozda ham, qishda ham qiynalmaydi. Qiyinchilik yo'q, qarang, hammasi. Yozda kirsa ham salqin, sharoit bor. Qish kunida hali sovuqda titrab qaridagi qilmaydi, mana kirib bemalol uydan chiqib, choyini ichib, ishini qilib, yana uyga borib ketaveradi. Rahmatulla aka, mana shu agronomiya yo'nalishida, dehqonchilikda bizda mutaxassislar darajasi qanday? Mana shu endi zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan issiqxonalar kirib kelyapti. Bu ham o'ziga xos agronomlarni, mutaxassislarni talab qiladi. Hozirgi yoshlarimiz hamma narsani biladi. Faqat xohish bo'lsa bo'ldi. Hech qaysi o'sha turkdan, gallandan kam joyi yo'q. Oddiy yerda ular ham o'zi hayron qolishyapti. Qanaqa qilib qo'yibsizlar? Ular gidroponika qilgan, u hali anaqasiga kirsa, klinika xirurgiyatskiy banisadan ham chiroyli qilib qo'ygan. Lekin biz ham shu yerda shu hosil olamiz, xudoga shukr. Shuni hammasi shu ilm bilimdi. Hozir hamma sharoit bor. Oldin bitta agrar universitet bo'lsa, hozir hamma yoqda institut ochilyapti. Buni yonimizda ham kirishida ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Katta institut bor. Mutaxassislarni chaqirsa, darrov kelib, kerakli tavsiyalarni berishadi. Savol tug'ilib qolsa, bir yengillik bo'lib qolsa, bir yangi bir kasallik chiqib qolsa, ular bilan gaplashib, maslahat qilamiz. Onlayn qilib shunday kelib, shu pomidorni shunday olib gapirsangiz, ular o'zligini maslahatini berishadi. Muhtaram yurtdoshlar, xalqimizda 7 o'lchab bir kes degan naql bor. Xuddi shuningdek, qishloq xo'jaligi sohasidagi bunday ko'lamli ishlar tegishli mutaxassislar tomonidan mukammal o'ylab, so'ngra esa ichki ishonch bilan chiqarilgan qarorlarning natijasidir. Har qanday kon, har qanday xazina vaqti kelib tugaydi, ammo inson qo'li bilan qaytadan barpo qilinadigan boyliklar hech qachon tugamaydi. Shuning uchun qo'limiz hamisha yaratish ishi bilan, dilimiz esa yaratguvchi ishqi bilan oshno bo'lmog'i shart.